11 mart sog'lom turmush kuni kamiga kelgan bemorlar bilan suhbat qilamiz. Assalomu alaykum. Bemorimiz opani farzandlari, yoshlari 9 yoshda, mikrosefaliya bilan kelishgan 1 yil avval davolanishyapti. Hozir bizlar yaxshi, o'zgarishlar kelganda yurmasdi, gapirmasdi. Xudoga shukr, mana gapiryapti, yuryapti. 10 kun deganda rezultat ko'rdik. 10 kun davolanib yotdinglar. Kelganimizdan keyin 10 kunda rezultat ko'rdik. Shu birinchi lechenamiz o'zida 10 kunda ko'rdik o'zgarish. Bizgacha boshqa joylarga murojaat qilganmisizlar? Murojaat qilganmiz, olib borganmiz. Bu yoqqa birinchi marta kelishimiz edi. Bizni qayerdan eshitib keldinglar? Bizni shu opacham olib kelgan edi. Shulardan surishtirib olib kelgan ekan. Rezultat yaxshi ko'rdim. Sizlar ham agar to'g'ri kelsa shu yoqqa kelinglar dedi. Keldik. Qayerdan? Qayerdan? Aha. Yaxshi. O'zgarishlar, natijalar yaxshi shunaqa? Yaxshi, o'zgarishlar gapga tushunmasdi, tushunmayapti gapga. O'zi tushuntiryapti gaplarini. Asta-asta tillari ham chiqyapti uje. Qo'shib gapirishlarini ham uje qo'shib gapiryapti. Bundan ham yaxshi natijalar kutib qolamiz. Alloh shifo bersin. Rahmat sizlarga.